Assalomu alaykum. Kanalimizning yashadiy obunachilari, bizni muntazam kuzatib kelyapti turgan aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugungi kun xayrli va barakotli o'tsin. Inshaalloh videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib turasizlar. Sizlar uchun bugunga foydali video bo'ladi degan umiddaman. Xo'p, akalar, xudo xolasa bugunga mana shu chorvaga yangi kirib kelyapti turgan akalarimizga ozgina bo'lsa ham ma'lumot yetkazib o'tamiz. Qo'yxona qurish haqida, qanaqa qurish kerak, hop, qancha ketishi mumkin, qanaqa tarzda qurish kerak degan akalarimizga hop, mana shu do'stimizni qo'ralaridan video obzor qilyapmiz akalar. Videoni boshidan like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Inshaalloh bugunga sizlar uchun manfaatli video bo'ladi degan umiddaman. Biz videolarimizni boshlayveramiz. Hop, akalar, qo'ra qurishdan oldin birinchi joyni yaxshi tanlash kerak. Mana shu do'stimizni ham xudo xolasa hozir batafsil yetkazib o'tamiz. Mana qo'rani chiroyli qilib qurib qo'ygan ekanlar. Mana yo'laklari, o'xirlari, ichlari, hamma joyi o'rnida bo'lgan ekan. Mana bu yog'i salafan bilan to'sib qo'yilibdi. Akalar, boshidan boshlayveramiz. Xudo xolasa qo'ramizning uzunligi o'pshi hop 35 metr ekan akalar. O'pshi. Mana shu yerdan hop darvozadan mana bu tomoni bu yoqqacha. Bu yoqda mol turadigan joy ham tashab ketilgan ekan, hali qurilmagan ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Hamma sharoitlar qilib ketilgan. Mana yerda ham mana joy bor ekan qo'raga. Mana oldi koridor. Ko'rib turibsizlar mana. Hop, yo'lagi 2 metr ekan akalar mana. Yo'lagi 2 metr. Hop, mana hashak ham aralashtirgani, yem tayyorlagani, mana siloslarni ham qoplab qo'yishibdi. Hamma sharoitlar qilib ketilgan ekan mana akalar. Kengroq bo'lsa, hashak solgani ham boshqaga ham qiynalinmaydi. Mana hashak aralashtirgani ham joylar bor ekan. Hop, qo'ramizda qo'y turgan joyi 20 metr ekan. 3 ta boksdan iborat ekan. Mana birinchi, ikkinchi, uchinchi akalar. Batafsil hozir yoritib o'tib ketamiz. Xolasa, mana qo'ramizni mana shu qo'y turadigan yeri 20 metr. Oxirda ham ko'ryapsizlar. Qo'rani tagini ham ozgina ko'tarishgan ekan. Shunga ham e'tibor berib qolsizlar. Qo'ramizning ichi 3 metr ekan akalar. Mana 3 metr. Bemalol hop 20 tadan 60 ta qo'y turadigan qilib mo'ljallangan ekan akalar mana. Ular sovuq tashab qo'yishgan ekan o'zlari. Mana hammasi bo'g'a sovuqlar. Oxirni ham ko'ryapsizlar. Cho'tki qilib, chiroyli qilib bitkazilgan ekan. Suv idishlari akalar mana. Bitta chekkada suv idish turgan. Mana ichi 3 metr ekan akalar. Mashinadan oxirgacha, devordan oxirgacha 3 metr, bag'i 2 metr, o'pshi 5 metr, 6 metr ekanda. Qo'ramizda eni 6 metr, bo'yi 40 metr, o'pshi 40 metr. Mana dori-darmon turadigan idishlarigacha qilib ketishgan ekan, hamma sharoitni qilib, svitlar deysizmi? Mana akalar, yangi qo'ra quraman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana shu proyektda qursalaring ham bo'laveradi. O'zlaringning ideyalaring bo'lishi mumkin. Bu qo'shimcha ma'lumot akalar. Mana vaqtda hop yetkazib o'tishdi. Qo'y-poyni yungini olgani, joy tashab ketilgan ekan bayda. Mana vaqtda darvoza ko'rib turibsizlar. Hammasi chiroyli holda. Portishkalar, muhitlargacha qilib ketilgan ekan. Akalar, uzunligi 40 metr, eni 6 metrga joylashgan ekan qo'ra. Asha stilda tushgan ekan. Bunga necha pul ketdi deb qiziqyapsizmi akalar? Mana shu holatga keltirib olguncha, tagidan noldan mana shu holatga keltirib olguncha hali shifri yopilmagan, tomi mana shunday turibdi. Hop, 100 milliondan oshiq pul ketgan ekan. Biz so'radik, gaplashdik, 100 milliondan oshiq pul ketdi deb aytib o'tishdi. Qo'ra quraman degan akalarimizga tavsiya qilamiz bu videoni ko'rishni. Mana ko'rib turibsizlar. Vaqtni trubadan qilingan ekan mana. Taxta emas, truba. Yog'ochdan qilsangiz ham bo'laveradi. Mustahkamroq qilaman desangiz, undaqa trubadan qilsangiz mana 3 ta boks qilib bo'lib qo'yishgan. 20 ta 20 ta qilib 60 ta qo'y turaverar ekan. Bemalol. Bir varagaga 60 ta qo'yni sig'diradi. Mana o'rtasini bo'lib qo'yishibdi. Bu bo'g'a sovuqlar ekan. Akalar mana. Ko'rib turibsizlar. Mana shu videoni ko'ryapti turgan hamma akalarimizga mana shunaqa qo'rada qo'yiladi baqish nasib qilsin akalar. Bittadan like bosib turasizlar. Kanalimiz yangi, sizlar uchun manfaatli video chiqarishda to'xtamaymiz akalar, charchamaymiz. Sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa sizlarning ko'maklaring ostida chiroyli video obzor qilishda to'xtamaymiz mana akalar. Haqiqiy havasi keladigan, odamning havasi keladigan qo'ra bo'lgan ekan. Ko'rib turibsizlar. Hamma sharoitlar qilib ketilgan. Mana yerda ham to'sib qo'yishgan ekan, qo'y aqib o'tib ketmasligiga. Qishga salafanlar to'sib qo'yishibdi, issiqroq bo'lish uchun. Yozda bular ochib tashashadi.
bemalol mana karidonni ham kengroq qilsalaring, qo'y chiqqani ham. Hop, bitta ish qilsangiz ham bo'laveradi bu yerda. Mushat qilmaydi. Anaqda ham ancha o'z joy bor ekan mana. Qo'chqar baxsangiz ham shunaqa stilda qursangiz bo'laveradi, sovuqqa ham bo'laveradi, hammasiga bo'laveradi akalar. Muhimi qo'yda baraka bor. Bitta olib boqing, ikkita bo'ladi, ikkitadan ko'payib ketaveradi akalar. Bo'g'oz sovuq tashaysizmi, qo'chqar tashaysizmi, qo'yda baraka bor. Shular ekan akalar, 100 milliondan oshiqroq pul ketgan ekan. Gidetda 120 millionlarga to'xtadi deb aytishdi. Endi hammasini hisoblab chiqishmagan bo'lsa kerak-ku. Ham taxmin shuncha ketib qoldi deb aytishdi. Mana akalar. Ko'rib turibsizlar. Biz bilgan ma'lumotimizni yetkazib o'tyapmiz akalar. Videomiz ozgina bo'lsa ham manfaatli bo'lyapti turgan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar akalar, xudo xolisa. Hammaga mana shunaqa qo'ylarni baqish nasib qilsin akalar. Ko'rib turibsizlar. Ha. 60 bosh ekan akalar. 20 ta qilib bo'lib qo'yishgan ekan. Hop akalar, videomiz ozgina bo'lsa ham manfaati tekkan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalda yangi bo'lsangiz obuna tugmasini bosib qo'ying akalar. Kanalimiz yangi. Sizlar uchun video obzor qilishda to'xtamaymiz. Mana suvga ham sharoitlar qilib ketilgan ekan, tayyor qilib akalar. Hamma sharoitlar bor ekan. Xudo xolasa bugunga mana shu ma'lumotni yetkazamizda video obzor qildik. Sozgina qilib akalar, like bosib qo'llab-quvvatlab qolsizlar. Hammani uyda mana shunaqa qo'ydan 100 bosh, 200 bosh baxt nasib qilsa, mana shunaqa qo'ralarda qo'ylar to'la bo'lsin akalar. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa qo'ylarni baqish. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.